Katta ko'chada ot o'layotgan ekan, ot. Kech kuni soat 12. Endi nima qilishim bilmaydi, ot yotibdi katta ko'chada. Kimga telefon qilish kerak? Skoriyaga emas u. MCSga telefon qilish kerak, to'g'rimi? Ha, alo. MCS emas? Ha, MCS nima bo'ldi? Katta ko'chada ot o'layotibdi. Olib ketinglar, ko'cha nomini ayting. Ti qarab kelganda vach tutilib qolar ekan-da. Ketdi, tegin zaminga bo'ldi. Tansiboy ko'chasiga yetishdi. Qaysi ko'cha? Toshkent ko'chasimi? Bor edi turgan qo'yib qo'ydi MCS. Bechora ertalab challay saharlab 7da telefon qildi, 7da. Charchab ketgan. Alo. MCS masa, yezvara MCS nima bo'ldi uka gapir. Katta ko'chada ot yotibdi. Olib ketinglar. Ko'cha nomini ayt. Toshkent ko'chasimi? O'sha yerga olib qo'ydim turmush oxiri.